Assalomu alaykum. Aka, o'tkazib qo'yamiz. Yaxshimisiz? Aka, o'tkazing yoniga. Yaxshimisiz? Yuribsizmi? Ha. O'tiribsizmi? Nar tomonga. Nar tomonga o'ting. Tepaga chiqing, tepaga. O'tiraylik. Tepaga o'tirib turing, aka. Man tepaga o'tirib olaman. O'tkazib olma. Yaxshilik bo'lsin. Xursandlik bo'lsin. Alloh salomat qilsin. Ilohim. Holatingiz ham yaxshi qilaversin. Xush kelibsizlar. Tanishtiring endi. Taniydi o'zi. Tanib oladi. Yo'q, turing, aka, o'ting. Tanishtiring. Ha, tanilik. Taniydi. Taniydi. Keling, tog'a. Salomat tuzukmisiz? Kimsiz? Yo'q, o'g'liman, katta o'g'liman. Alijonman. Salomat. Uni unisi kichkinasi. Ana deydimi? Ha, bu. Taniydi. Tanib olibdimi? Ha. Hay kelganda ko'rishadi. Ha, rahmat. Tuzukmisiz? Taniydi, taniydi. Tuzukmisizlar? Salomat bo'linglar, salomat bo'linglar. Ovqatlari yaxshimi? Tuzuk, yaxshi, rahmat. Ha. Yaxshi, yaxshi. Rahmat. Necha aqa-baqa yurishi qiyinroq, xolos. Ha? Yurishga oyoq qiynayapti endi. Rahmat. Ha. Nima bo'lyapti? Shu Ha. Nima qilaylik? Choy olib kelaylikmi? O'zi o'ting, o'zi o'ting. Nima gap? Ha. Haliga yo'q. Osh qilaversinmi? Ha, osh qilishyapti. Osh qilsinmi? Nima, olibdimi? Osh bor, mehmon. Oshga yana kelaveramiz. Tanidingizmi? Chimyonlik. O'rtog'ingiz. Ha, ana, ana. Ha, sizni ko'rgan kelibdi-da. O'zi. Ha, o'zi, o'zi. Bir toza. Bir toza. Bir duo qiling. Ayolga o'tirib. Cho'rpa qilaylik endi. Choylarni ichdik. Hamma yoq bo'ldi. Endi ruxsat endi. Qulog'im bu tomoni Bu tomoni yaxshi. Bir tomoni eshitadi, bir tomoni eshitmaydi. Ko'rgani kelibdi-da sizni. Oyog'im nima uchun bukilmayapti, bukilmayapti. Bemalol yoqang. Mana. Oldingmi? Olib qo'yapsan. Ha. O'zi bu kishidan boshqa yo'qdir. Yo'q, yo'q. Teng kishilardan. Yo'q. Endi nima bor? Saydalmi? Sedamat domla bor, kichkinaroq. Birar yosh kichkina. Biladi. 2 yosh kichkina. 2 yoshmi, shunaqami? 1 yosh. 29. Siz tengqurим bormi deb so'rayapti. 2 yosh kichkina. Tengqurlarimiz bormi deyapti. Yo'q, qolmadi. 27 qolmadi. Ha. Gapni nimalar qilib qolyapti. Rahmat. Shu nondan 27, 28 Ha? qolmadi. Rahmat ekan ukasi, rahmat. Ha, o'shani uka. Ishlar qayerda? Rahmat. O, nimada? Chetda bir jivarda. Ana magazinni orqasida. Mana shu yo'lda. Shu yurib turadimi? Yo, bu yoq aravachada. Yo'q, Aravachada yo'q, tanish. hozir yurolmayapti. Yurolmayapti. Hay. Men yetalashib. Mayli. Oh, hammalarini Alloh salomat. Ilohim. Yo'q, Ilohim. Parvardigor, o'zi Ilohim. mehribon. Ilohim. Bandasiga mehribon. Uni salomat qilsin. Doimo xursand yursin. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Muhammad Karim, salomat bo'ling. Endi Turaverasizlarmi? Ko'taring. Ko'taring. Hoppana. Tashlab o'tasan, ha, telefoniga. Sekin. Kalishni baqa olsa ham mayli. Olib ber, Azimga.